Pijamalarimizga ham скидка e'lon qilamiz, qizlar. Sizlarga qaranglar. Qalinidan kerakmi, yupqasidan kerakmi, вообще zo'r скидка. Mana bu o'rta qatorimizda yangi o'zi yangi kalta brend va trend va asal modellarimiz bor. Xohlaganinglarni 85 ming so'mdan tanlab olasizlar, qizlar. Qaranglar. И mamilarimizda qaranglar. Mana birinchidagi momiqvoyimizni 200 ming so'mdan olsanglar bo'ladi скидка da. Bular o'zi 250 mingdan kam sotilmaydi. Bunimizda 130 ming so'm, 160, 170, 190 minggacha ham sotilgan, qizlar. 130 ming so'mga olsanglar bo'ladi. A mana bu momiqvoyimizni kayfiyat ko'taradigan pijamamizni 75 ming so'mdan olsanglar bo'ladi. Orqasida har xillaridan bor, bemalol tanlab olaverasizlar. Мультик qahramonlari tushirilgan, qizalog'inglarga olsanglar ham rosa zo'r. O'zi oversize bo'lib turadi-yu bularimiz. И maminimizni ham 130, qolganlarimizni 110 ming so'mdan. Zo'ri, qizlar, narxi. 140 mingdan sotilgan o'zi. 110 mingdan olsanglar bo'ladi.